tez, jahl, mana bunaqa narsa inson yutqizar ekan. Asabi ketadi, ruhiy holati tushadi. Ong, fikr o'sha narsani qabul qilib, analiz qilib, xuddi o'shanaqa insonlarni sizga uchratadi. O'shanaqa holatlarni sizga uchratadi. O'zimizni ustimizda ko'proq ishlashimiz kerak. 2 yildan keyin bu gaplarni tushundim. Muhimi men o'zimni tuzatishim kerak. Men tuzalsam, boshqalar ham tuzaladi menga nisbatan. Men o'zimga e'tibor berishni boshladim, o'rganishni boshladim. Ishim yurishmayaptimi? Demak, значит, ishonchimni mukammal qilishim kerak. Значит, men u ishni yaxshiroq o'rganishim kerak. Значит, energiyamni ustida ko'proq ishlashim kerak. O'zimga bo'lgan e'tiborni, hayotdan sababini topmanglar, haligi prichinasini topmanglar. Aybini mana bu atrofdan topmang, foydasi yo'q bu narsani. Aybni o'zidan toping. Jahl hammada bor, lekin aqlli inson, kuchli inson kim? O'sha jahlni ko'rsatmaydigan inson. Haqiqiy kuchli inson jahlni ko'rsatmaydi. O'sha holatga nol reaksiya qiladi. Hammamizda jahl bor-ku, hamma qila oladigan narsada, lekin hamma jahlni tiyib, uni kontrol qilib, olib chiqib, ko'pchilik qila olmaydi. Unga kuch kerak. Ana o'sha holatdan chiqishingizlarga, o'sha holat sizlarga dars bo'lishi kerak. O'sha vaziyatdan chiqish, o'sha vaziyatga nol emotsiya berish, ana o'sha haqiqiy ilm, haqiqiy kuch o'shanda bo'ladi. Bitta domlam bor edi, men institut o'qib yurardim, o'sha 6 yil oldin, 7 yil oldin ekan. O'sha aytdi, Akmalxon dedi, naq keldi. Seni ko'rib dedi, o'zim yoshligimni eslayapman dedi. Nima qilasan, isbotlab, dokazat qilib, asabiyni ketdi. Ey, nimataga qarayman, o'ldirib qo'yaman meni. Voy, naq ketdim. Menga qara, to'xta dedi, o'zingni bos, yur, kofe ichamiz. Spokoyno, da, spokoy. Qarang, gapini ta'sir qil. Menga shu 2-3 yildan keyin yetib keldi shuni gapi. Va mana hozir men izlayman o'sha odamni gapini. Naq ketdi, yur, dedi, spokoyno meni. Yur, kofe ichamiz, men senga kofe olib beraman. Men orqa qarab anoq ketyapman. Qizarib ketganman. Men qaradi, spokoyno tushuntirdi. Ahmoq bor, aqlli bor dedi. Sen aqlli insonsan dedi. Lekin o'zingni ahmoqlardek ko'rsatyapsan dedi. Qarang, qanaqa tushuntiryapti. Sen aqlli insonsan. Sen ahmoqsan demayapti birdan. Bilib turibdi, jahlim chiqib turganini. Sen o'zing aqllisan dedi. Lekin o'zingni ahmoqlardek ko'rsatyapsan dedi. U ahmoq, u debil. Sen u bilan teng bo'libsan. Sen qanaqa o'rvingdasan, u qanaqa o'rvingda. Sen o'sha o'rvingga tushib qolding uni o'rvingiga. Nima uchun? Chunki u qilgan ishni sanab qilyapsan, zaif aniqi bo'lyapti debdi. Agar sen tepada turaversang, u oyog'ingga kim urib ketaveradi dedi. O'ziga o'zi qilgan bo'ladi. Fizika qonuni bu. Xuddi shunaqa narsa. E'tibor berma, parvo qilmaydi dedi. Vaziyatni o'zi kim haq, kim nohaqni ko'rsatadi dedi. Sen o'zingga uveringsan, shuning uchun jahling chiqyapti debdi. Men to'g'ri dedim. Nima u shu narsani? U bilib o'tiribdi, u tanog'iz kelmayapti. Qo'y, indama, vaqt soati keladi bo'ladi. Qo'pol qilib aytgan. Pofigizmni yo'q qil. E'tibor berma, kulib, baqirma, voy. Akalar, opalar, men ming bor uzr so'rayman. Nasring ham zo'r edi o'shaning uchun. Iltimos, meni kechiringlar. Hayot go'zal, sizlar ham kulib, baqirib yashanglar, chiqish kerak. Vse. Nima bo'ladi haligida pichitlang emotsiya qoladi. Hozir ularda qanaqa pichitlanmay qolgan? Tarbiyasi ahmoq bolalar ekan degan. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Shunaqa pichitlanmay bo'ldimi? Tan olish kerak-da, tan. Shunaqa pichitlanmay bo'ldimi? Oxirida uzr so'rab, masalani tekshirib ko'rdim, asabiylarni chidadinglar. Katta rahmat hammaga. Meni kechiringlar, kimni xafa qilgan bo'lsam, hayot go'zal, ko'proq tabassum qilinglar deb vaziyatdan chiqib ketish kerak.